Qarang, o'tirish qilyapsiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31-dekabr kuni. Birinchisiga kesgan, birinchisiga kesgan, opa. Birinchisiga kesgan shilla qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshli pirojka qilamiz, bovursoq qilamiz, to'rtta jalaqant olamiz. Keyin boynak bijildoq arzon suv borka, Qo'rg'on yo'liga sotadi. Shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytyapti, men uyimga qilolmayman, to'zib to'zib qoladi. Hamma bolasi bilan kelib narsalarni sindiradi, deyapti. Xatchani uyiga qilamiz. Xatcha eri uyini remont qildi. Qiz dugonlaring kelib, yangi yil qiladi deb. Shu moshlik pirojka qilamiz, keyin yoqqa qovurib ko'chaga chalpak qilamiz. Qarang, o'tirish qilyapsiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31-dekabr kuni. Birinchisiga kesgan, birinchisiga kesgan, opa. Birinchisiga kesgan shilla qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshli pirojka qilamiz, bovursoq qilamiz, to'rtta jalaqant olamiz. Keyin boynak bijildoq arzon suv borka, Qo'rg'on yo'liga sotadi. Shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytyapti, men uyimga qilolmayman, to'zib to'zib qoladi. Hamma bolasi bilan kelib narsalarni sindiradi, deyapti. Xatchani uyiga qilamiz. Xatcha eri uyini remont qildi. Qiz dugonlaring kelib, yangi yil qiladi deb. Shu moshlik pirojka qilamiz, keyin yoqqa qovurib ko'chaga chalpak qilamiz.